Bugün Microsoft Office Excel dasturu bilan tanışamız. Oralarda Excel dasturu ishlab kelgan bor. Excel dasturi haqida qisqacha suhbatlashamiz. Microsoft Excel elektron jadval dasturidir. Excel elektron jadvali Microsoft Office paketiga tegishli bo'lib, u asosan elektron jadval ma'lumotlarini qayta ishlashga asoslangan. Ya'ni jadvallar bilan ishlashga mo'ljallangan jadval bo'lganda ham elektron jadval va elektron jadvallarni tuzish, qayta ishlash uchun mo'ljallangan Excel dasturi. Jadvallarni tahrirlash, o'zgartirish, tuzish, formula va funksiyalar ham kiritish aynan Excel dasturiga xos. Tushunarlimi? Excel dasturini bir necha usullar bilan ishga tushirish mumkin. Birinchisi, ish stoli menyusidan quyidagi amallarni ketma-ket bajarish orqali deyilgan, ya'ni pusk tugmasini bosib, все программы Microsoft Office va Microsoft Office paketining ichidan Microsoft Excel dasturini ishga tushirish orqali. Ikkinchisi, yana pusk orqali puskka shunchaki poisk qismiga Excel programmaning nomini kiritish orqali. Yana bitta keyingisi Microsoft Excel dasturining rabochiy stoldagi yorlig'i yordamida ishga tushirish mumkin. Ya'ni ish stolidan yorliqning ustiga mishkani chap tugmasini 2 marta bosish yo'li orqali asosiy tugma, to'g'rimi? Asosiy tugmani 2 marta bosish yo'li orqali ishga tushirish mumkin. Endi hozir hammamiz Excel dasturini ishga tushiramiz. Excel dasturi haqida qisqacha ma'lumot. Excel dasturida eng yuqori qismda joylashgan nomi Kniga 1 deb nomlangan qism sarlavha satri deyiladi. Kniga 1, ya'ni rus tilidagi interfeys bo'lganligi uchun hozir Kniga 1, ya'ni sarlavha satrini o'zgartirish uchun qanday amal bajarish kerakligini ko'rib chiqamiz. Misol tariqasida ma'lumot kiritaman bir yacheykaga va Kniga 1 qismini, ya'ni sarlavha satrini o'zgartirish uchun сохранит qilish kifoya. Ya'ni fayl menyusiga kiramiz. Сохранит как обзор, ya'ni qayerga сохранит qilishimiz. Misol uchun рабочий stolga imya faylida Kniga 1, ya'ni sarlavha satrida yozilgan nom faylimizning nomi. Ushbu imya faylini fayl qismidan nom beramiz. İstalgan nom berishimiz mumkin. Misol uchun kimlardir ismini beradi, menga o'xshagan egasida kimgadir boshqa. Nom berib tip fayla aynan Excel XLSX uning tipi расширение kengaytmas o'z holicha turaveradi. Сохранить tugmasini bosamiz. Va sarlavha satri bizda aynan imya faylida yozilgan nom bilan nomlanadi. Tushunarlimi? Mana bu ko'rinishda sarlavha satrini o'zgartirish mumkin. Ya'ni imya fayli bilan bir xil. Endi mana bu qismga e'tibor beramiz. Bu qism panel bistro va doskup qismi. Bu yerda tezkor tugmalar mavjud, ya'ni tezkor tugmalardan bittasi сохранить tugmasi. Undan keyin отменить ввод, ya'ni bitta amal orqaga, ya'ni misol uchun mana bu yerda biror bir amal yozsam, keyin orqaga отменить ввод qismini tanlasam, aynan bir qadam orqaga o'tkazadi. Va bunisi esa вернут ввод, ya'ni bu oldinga o'tkazadi. Agarda bir nimani yozib отменить qilgan bo'lsak, keyin отмена fikridan qaytadigan bo'lsak, вернут qismiga bosamiz va mana bir qadam bu oldinga o'tkazib beradi. Bunisi printerga chiqarish, misol uchun быстрая печать. Mana bunisi esa просмотр и печать. Birinchi ko'rib, pechatdan oldingi просмотр ko'rish. Keyingi qism orfografiya. Orfografiya bu xatolarni ko'rib beradigan. Опечатки. Мы не дадим им шансов проверив орфографию. Ya'ni xatolarsiz ishlashimiz uchun orfografiya. Yoki mana bu eng oxirgi qism настроит qismi. Настроит qismidan sizga kerakli bo'lgan tezkor tugmalarni qo'yish yoki keraksiz bo'lganlarni olib tashlashlaringiz mumkin. Tushunarlimi? Endi Word dasturida o'tgan menyularimiz. Menyular satri, fayl, главная, вставка, разметка страницы va boshqa barcha menyularimiz mana shu nomlar bilan atalgan.
va har bir menyuning ichiga kirganimizda har bir menyuning ichidagi qism uskunalar paneli deb ataladi. Xabarlaringiz bor? Главный менюсын ichiga kirsak, главный менюсының ichidagi funksiyalarning jamlanmasi yoki bo'limlar jamlanmasi uskunalar paneli. Stavkani uskunalar paneli boshqacha. Razmetka stranitsini uskunalar paneli boshqacha. Ya'ni mana bu belgilangan qism. Belgilab chizib ko'rsataman misol uchun. Aynan mana shu belgilangan qism. Tushunarlimi? Tushundik ya, yo'q. Har bitta menyuda alohida bo'ladi. Endi har bir menyuning ichida bo'limlar bor. Misol uchun tema bo'limini ichida tema bu bo'lim va bo'lim ichida aynan temaga oid bo'lgan funksiyalar joylashgan. Parametr stranitsiga qaraydigan bo'lsak, aynan betlarning sozlamalar qismi bo'ladigan bo'lsa, aynan faqat shu betlarga oid bo'lgan funksiyalar joylashgan. Tushunarlimi? Mana shu ko'rinishda bizda uskunalar va bo'limlar joylashgan. Endi ana bu qismga e'tibor beramiz. Aynan fx qismi. Tak. Mana bu maydon. Ushbu maydon. Mana shu maydonda biz kiritgan formula va funksiyalar mana shu maydonda joylashgan bo'ladi. Kelasi hali oldingi darslarimizda bor. Hozircha formula funksiyaga kelasi darslardan o'rganamiz. Lekin bilishimiz kerak, tanishishimiz kerak interfeys bilan. Shu uchun tanishtirib o'tayapman. Siz yozayotgan biror bir yacheykada yozayotgan ma'lumotlaringizni yoki formula va funksiyalaringizni aynan mana shu qismda ko'rishlaringiz mumkin. Misol uchun mana bu yacheykani belgilasam va shu yacheykaga biror ma'lumot yozsam, shu yacheyka ichidagi ma'lumotlarimiz aynan mana shu qismda paydo bo'ladi. Tushunarlimi? Ana bu fx esa bu funksiya qo'yish, stavit funksiya qismi, stavit funksiya orqali biz hali funksiyalar ustida amallar bajaramiz va shu yer orqali shu funksiya qo'yish funksiyasidan funksiyalarimizni kiritamiz. Undan keyin ana bu maydonga e'tibor qaratamiz. Ushbu maydon bu bizda har bitta yacheykamizni nomini bildirib turuvchi qism. Ya'ni deylik, men ushbu yacheykani tanlasam, mana bu tanlangan yacheyka masalan yaqinroq. Ushbu yacheykani tanlasam, ushbu yacheykamizning nomi mana shu qismda Y4. Ya'ni bu ismi. Yoki mana bu yacheykani tanlasam, bu S6 ismi. Bitta narsani ma'lumot o'rnida aytib o'taman sizlarga. Excel dasturida ustunlar va qatorlar juda ham katta rol o'ynaydi. Ya'ni buni Word dasturida ham sizlar bilan ko'rib chiqqan edik. Ustun qaysi jadval yaratgan vaqtimizda qator qaysi ekanligi. Ustunlar bizda ustunlar A ustun, B ustun, C ustun, D ustun kabi harflar, katta harflar, alifboni katta harflar bilan belgilangan. Qatorlar esa birinchi qator, ikkinchi, uchinchi va hokazo raqamlar bilan nomlangan. Ya'ni ustun stolbet, qator stroka deb nomlanadi rus tilida. Interfeys rus tilida bo'lganligi uchun rus tilini bilish kerak. Tushunarlimi? Va yana bir ma'lumot, bizda Excel dasturida 1,048,576 qator 1,048,576 bu qatorning soni XFDT ustunning soni, ya'ni ustunlarning harflardan iborat ustunlarimiz mavjud Excel dasturida. Bu juda ham katta o'lcham, juda ham katta maydon. Bu maydonni ko'z oldilaringizga keltirish uchun bilmadim, nechtadir listni yonma-yon qo'yish kerak. Uni hisoblab aytilgan qismi ham bor, точно hozir esimda yo'q. Montajda qo'yib yuborishga harakat qilamiz, videoni montajda.
Fakat şu isimde yok. Judayam katta ölçem. Endi bundan tashqari bizda listlar kısmı var. Misol uchun bu bitta listimizda berilgan maydon. Listimizni ana bu plus tugmasi orqali boshqa listlarimizni ham qo'shishimiz mumkin. Va bu juda ham katta, juda ham ko'p list qo'shish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Tushunarlimi? Va har bitta listda 1,48,576 qator va XF dita ustundan iborat yacheykalarni ko'rishimiz mumkin. Va har bitta yacheykani o'zining nomi bor aslida. Tushunarlimi? Har bitta yacheykani nomi bor. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, ushbu yacheykaning nomi bor. Va ushbu yacheykaning nomi nima? XFB 1,48,567. Tushunarlimi? Endi nomi qayerdan kelib chiqqanini taxmin qilish unchalik qiyin emas. Ya'ni nom har bir yacheykaning nomini hozir o'qishni o'rganamiz. Har bir yacheykaning nomini qanday qilib o'qish mumkin? 1,48,576 qator va XFD ta ustunlarning har bitta yacheykasining nomini o'qish uchun uning ustuni va o'sha ustun va qatorning raqamini yonma-yon qo'yish kifoya. Ya'ni bu bizda ushbu yacheykamiz XEL 1,48,566 nomi. Uning nomi qayerdan kelib chiqqan? Uning nomi XEL. Bu uning ustuni mana shu ustunda, to'g'rimi? Mana ro'parasida. Va 1,48,566 bu uning qatori. Va ikkalasini avvaliga ustunning nomi, undan keyin turgan qatorini yonma-yon qo'yadigan bo'lsak, biz har bitta yacheykani bemalol o'qishimiz mumkin. Tushunarlimi? Endi birinchi qiladigan ishimiz jadval tuzish. Ya'ni ma'lumotlarimizni yozishdan oldin jadval tuzish ham mumkin yoki avvaliga yacheykalarga ma'lumot kiritib, keyin jadval holiga keltirish ham mumkin. Har ikkala usul ham deyarli bir-biridan farq qilmaydi. Jadval tuzishni ko'rib chiqamiz, deylik. Jadval tuzmoqchi bo'lsak, eng avvalo biz mishka yordamida qayerdan boshlab jadval tuzmoqchi ekanligimizni aniqlashimiz kerak. Hozir bizda eng birinchi yacheykamizning nomi, ya'ni bosh yacheykamiz A1 nomi. Biz misol tariqasida A1 qismdan boshlab jadval tuzmoqchi bo'lsak, mishkani asosiy tugmasini bosib ushlab turgan holda o'ngga va pastga qarab belgilab olamiz. Ya'ni misol uchun hozir o'ngga qarab tortadigan bo'lsak, ustunlar soni qo'shilib boryapti. A, B, C, D, E, 7 ustun va pastga tortadigan bo'lsak, qatorlarni qo'shib olamiz. Mana shu ko'rinishda misol uchun D gacha bo'lgan holat bizga yetarli. Deylik, 10 ta qator D ustungacha ma'lumotlarni, yacheykalarni belgilab oldik. Belgilab olamiz. Uzoqdan ko'rinishi mana bu ko'rinishda bo'ladi. Ma'lumot yacheykalarni belgilab olamiz mishka yordamida. Va endi biz barchasini C granitsi, ya'ni chegara qismlariga ajratishimiz kerak. Ya'ni chiziqlar, ana shu bizda berilgan kataklarni chizib olishimiz kerak. Chizib olish uchun главное menyusida joylashgan shrift bo'limini ichidagi granitsaga kiramiz. Va granitsa funksiyasini ichidan e'tibor beringlar, granitsada nijnaya granitsa, pastki chegara, verxnaya granitsa, yuqori chegara, levaya chap, pravaya o'ng. Net granitsa orqali esa chizilgan jadvalni chegarasini o'chirish mumkin. Все границы orqali esa kataklarimizga jadval ko'rinishidagi
çiziklerimizni çizib olishimiz mumkin. Tushunarlimi? Bu yerda boshqa ko'rinishdagi jadvallar chizish uchun ishlatiladigan boshqa granitsalar, chegaralar ham bor. Lekin hozir bizga eng keraklisi se granitsi, ya'ni barcha chegaralar. Aynan se granitsini tanlab, ustiga bir marta bosish orqali biz o'zimizga kerakli bo'lgan maydonda joylashgan kataklarni aynan chegara qismlarga olib, kataklardan iborat bo'lgan jadval hosil qilishimiz mumkin. Tushunarlimi? Mana shu ko'rinishda jadval chizib olinadi. Va endi ushbu jadvalimizga ma'lumotlar kiritamiz. Misol uchun A1 yacheykamizga, yacheyka ya'ni bu katak, A1 yacheykaning ichiga deylik biror bir ma'lumot kiritishimiz kerak. Jadval bilamizki, jadvallarimiz raqamlardan iborat bo'lishi mumkin. Ma'lumotlardan, matnli ma'lumotlardan, sonlardan. Misol uchun A1 yacheykamizga nomer belgisini qo'yib, birdan boshlab raqamlab olamiz. Misol uchun barchasini 10 gacha raqamlab olishimiz kerak bo'lsin. Bu holatda hozircha bizni bor yo'g'i qatorlarning soni 10 tagina, to'g'rimi? Unchalik raqamlash qiyin emas. Lekin agarda bizda jadvalimizdagi raqamlar soni 1000 ta bo'lsa-chi? Shunday bo'lishi mumkinmi? Misol uchun 1000 ta odamni ma'lumotini kiritmoqchimiz. Bu uchun 1000 tagacha raqamlab chiqish kerak. Qanday qilib 1000 tani yozishimiz mumkin? Ushbu qismda agarda sizlarga vazifa qilib beradigan bo'lsam, 1000 tagacha raqamlab kelishni keyin sizlar 1000 tagacha raqamlab kelasizlar. Bu darsda raqamlab kelganlaringizdan keyin ko'zlaringiz ochiladi. Ya'ni sizlar 1000 tagacha raqamlab chiqsanglar, misol tariqasida 1000 tagacha raqamlab chiqqanlaringizdan keyin men sizlarga oson usulni o'rgataman. Oson usulni o'rganganlaringizdan keyin bir umrga eslaringizdan chiqmaydi. To'g'rimi? Kelinglar shu bir umrga eslaringizdan chiqmaydigan qilamiz. Sizlarga bu vazifa bo'ladi. 50 gacha raqamlanglar. Xo'p, tasavvur qilamiz, misol uchun sizlar nechtagacha yozdinglar? 50. Mayli, masalan uchun 100 tagacha yozaman. 99 bo'lsin. Xo'p. Yozuv yozdik, to'g'rimi? Shu yozgan yozuvimizni belgilaymiz. Ya'ni nechigacha yozgan bo'lsak, xuddi shu yozuvni belgilab olamiz. Do konca. Faqat yozuvni bosh qismigacha. 2 gacha deylik. 1 va 2 gacha bo'lgan qismlarni belgilaymiz. Belgilagan joylaringizdan boshlab, belgilaganlaringizdan keyin klaviaturani delete yoki del tugmasini bosamiz. Endi eng yuqori qismga o'tamiz. Ya'ni 1 va 2 raqamlari turibdi bizda, to'g'rimi? 1 va 2 raqam turibdi. Ya'ni sizlarga tushuntirmoqchi bo'lgan qismim, tushuntirmoqchi bo'lgan narsam, sizlar har bitta yacheykani ichidagi o'chirilishi kerak bo'lgan ma'lumotni delete tugmasi orqali o'chirishlaringiz mumkin. Avtomatik raqamlash qanday bo'lishini aytaman. Avtomatik raqamlash uchun 1 va 2 sonlari yozilganidan so'ng ushbu sonlarni belgilab olamiz. Va belgilaganimizdan keyin e'tibor qilinglar, mana belgilab olganimizdan keyin ushbu belgilangan joy, ya'ni belgilangan qism bizda yashil liniya, yashil chiziqlar bilan to'rtburchak shaklda belgilanganini ko'rishimiz mumkin. To'g'rimi? Ya'ni to'rtburchak shaklda yashil rang bilan chegara hosil qilindi. Endi ana shu chegaraning o'ng past burchagida, o'ng tomon pastki burchagida bitta kichkinagina kvadratni ko'rishimiz mumkin. Va endi mishkani kursoriga e'tibor beringlar. Mishkani kursori hozir misol uchun plus katta ichida oq plus qismdan iborat. Agarda biz xuddi ana shu burchakdagi kvadratga mishkamizni kursorini yetadigan bo'lsak, bizda qora plusga o'zgarishini ko'rishimiz mumkin. Qora to'la plus kursorimiz ana shu ko'rinishga keldi, to'g'rimi?
va shu holatga kelganidan keyin mishkani asosiy tugmasi, ya'ni chap tugmasini bosib ushlab turgan holatda pastga tortishimiz, istalgancha pastga tortishimiz mumkin. Ya'ni biz xohlasak 1000 ta, 100 ta, 10 ming va hokazo ko'rinishda pastga tortib, misol uchun 667. Agar 667 ga kelganimizdan keyin mishkani bir marta qo'yib yuborsak, bizda avtomatik ravishda 666 ta raqamlarni avtomatik raqamlashini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Birdan boshladik. 666 gacha bo'lgan qism bizda raqamlandi avtomatik ravishda. Tushunarlimi? Avtomatik raqamlash mana shu ko'rinishda bajariladi. Bu birinchi saboq. Endi davomida bizga hozir misol uchun aynan 666 ta yozilgan raqam kerak emas. Shu uchun keraksiz bo'lganligi uchun biz o'chirib tashlaymiz. O'chirayotgan vaqtimizda ham yana qaytib bir boshdan belgilab olish bu vaqt oladi. Biz agarda ma'lumotlarni o'chirmoqchi bo'lsak, ustun bo'yicha ma'lumotlarni o'chirish mumkin yoki qator bo'yicha ma'lumotlarni o'chirish mumkin. Ya'ni A bu yerda ustun, raqamlar esa qator. Misol uchun A ustunda joylashgan barchasini e'tibor beringlar. A ustunni agarda ustiga bosib, mana ustiga bosayotganda ustiga bosayotganimizda e'tibor beramiz. Mishka yacheyka, ya'ni kataklar qismida qanday kursorimiz qanday holatdayu, ustunning ustiga yetganimizda qanday holatda ekaniga e'tibor qiling. Ya'ni ustunlarni yoki qatorlarni belgilayotgan bo'lsak, bizda kursor strelka ko'rinishiga o'tadi. Tushunarlimi? Mana shu ko'rinishda biz aynan qator yoki ustunni ustidan belgilab, bu belgilash bir marta bosish yo'li orqali barcha qator yoki barcha ustunni, ya'ni hozir A ustunni bosdim, bu A ustunda turgan barchasini, ya'ni bizda A ustunimizda 1,048,576 ta yacheykani belgilab oladi bir marta shu belgilash orqasida. Tushunarlimi? Misol uchun mana bu yerda eng tagiga tushiraman. Bu 666 ta. Undan keyin esa 1,048 ta. Misol tariqasida. A ni belgilab olib, yuqoriga qancha chiqqanimiz sari biz baribir nimani ko'ramiz? Barcha qatorlarni, barcha kataklarni belgilab olganligini ko'rishimiz mumkin. Xuddi mana shu ko'rinishda endi ustun ham, qator ham xuddi shu ko'rinishda davom etadi. Ya'ni qator, misol uchun bir qatorni bir marta belgilasak, bu bizga barchasini, ya'ni H, E, J, K va hokazo. Mana shu ketma-ketlikni davom ettiradigan bo'lsak, bu bizda barcha qatorda, aynan biz belgilagan qatorda bittasini belgiladik, birinchi qatorni. Agarda 1 va 2ga bir nechta qator yoki bir nechta ustunlarni ham belgilash mumkin, faqat bittani degan gap yo'q. Bir nechtasini birdaniga qatorlar bo'yicha ham, ustunlar bo'yicha ham belgilab olib, keyin misol uchun barchasini belgilaganimizdan keyin ma'lumotlar, keraksiz bo'lgan ma'lumotlarni delete tugmasi orqali o'chirishimiz yoki agarda chizilgan biror bir yacheykalarni все границы qilgan bo'lsa, ya'ni tablitsa bo'lsa, tablitsani o'chirish uchun, birdaniga o'chirish uchun, shu ustunda turgan tablitsani o'chirish uchun mishkani o'ng tugmasini bosib, avvaliga belgilab, ustunni yoki qatorni farqi yo'q, belgilab, mishkani o'ng tugmasini bosib, udalit qismiga bossak, e'tibor beringlar, boya bizada 666 gacha raqamlaganimiz uchun mana bu birinchi A ustunimiz nima edi? A ustunimiz deyarli все границы qilingan edi. Mana nazar qilib ko'rsataman sizlarga. Yaqinlashtirish mana raqamlagan vaqtimizda e'tibor beringlar.
rakamlaganimiz uchun mana bu rakamlar avtomatik rakamlash orqali bize granitsa ham chizgan edik A ustunda. Endi A ustunni belgilab delete bosdik, rakamlar uchdi. Ya'ni uning ichidagi ma'lumotlar uchdi. Lekin bizda 666 gacha bo'lgan A ustundagi yacheykalar, все границы, barchasi o'sha chegara holati bo'yicha qoldi. Ya'ni tablitsa bu. Jadval. Ushbu jadvalni misol uchun belgilab o'ng tugmani bosib, kontekst menyudan udalit qismiga bossak, aynan A ustunda turgan jadvalimiz o'chib, bizda A, B, C qismida nima bor edi? A, B, C, D qismida. D qismigacha edi mana bu holatda. To'g'rimi? Mana D gacha edi. D gacha bo'lgan holatda bizda jadval bor edi. A ni o'chirib tashladik. Garyachiy klavishda Ctrl minus. O'chirish. Garyachiy klavishda Ctrl plus. Agarda belgilab olsak, plus bu qo'shish, minus esa o'chirish ma'lumot o'rnida. Ya'ni bizda kamayishi va ortishini ko'rishimiz mumkin. Yoki qo'shmoqchi bo'lsak, mishkani o'ng tugmasini bosib, ставит. Yana bir marta ustun bo'yicha endi qator bo'yicha belgilab olamiz, ставит. Ko'rasizmi? Mana shu ko'rinishda ставит bilan qator yoki ustun qo'shish yoki udalit orqali mishkani o'ng tugmasini bosib udalit. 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 Yoki bir nechtasini belgilab udalit. Qatorlar kamayotgan ko'rishimiz mumkin. Yana belgilab olib udalit. Tushunarlimi? O'chirish yoki qo'shib olish mumkin azizlar. Tushunarli bo'ldimi? Endi ma'lumotimizni yana davomidan yozamiz. Avvaliga nomer belgisini qo'yamiz. 1 2 Endi biz bemalol bu ikkalasini belgilab 10 tagacha raqamlarni 10-chi qatorgacha 9 ta raqam bo'ladi. 9 ta misol uchun qatordan iborat bo'lgan ma'lumotlar kiritishimiz mumkin. Birinchisiga yozamiz. Deylik familiyasi. Bir narsani aytib o'taman. Yacheykalar o'rtasida bir yacheykadan ikkinchi yacheykaga o'tish borasida ma'lumot. Agarda pastga qarab tushmoqchi bo'lsak, masalan, familiyasi deb yozdim. B1 ustimda. Familiyasini ostki qismidan ma'lumot yozmoqchi bo'lsam, enter tugmasi bilan ma'lumotni yozishimiz mumkin. Ya'ni pastga tushish mumkin. Va yuqoriga chiqmoqchi bo'lsak, shift enter bilan. Tushunarlimi? Mana bu qismga yozib qo'yaman. Enter. Qator pastga. Shift enter. Qator tepaga ma'lumot o'rnida. Tushunarlimi? Endi yana bitta narsani aytib o'tamiz. Misol uchun familiyasidan keyin uning yon qismidan S1 yacheykadan ismi deb yozmoqchi bo'lsam, bunda tab orqali o'ngga o'tishimiz mumkin. Tushunarlimi? Tab, aynan tab orqali biz keyingi yacheykaga o'tishimiz mumkin va shift tab orqali esa chap tomonga o'tishimiz mumkin. Tab o'ngga, shift tab orqaga. Buni ham yozib qo'yaman.
Endi yana bir narsani aytib o'taman. Misol tariqasida e'tibor beramiz. Mana bu yerda yozilgan ma'lumot. Tab o'ngga o'tish, shift tab chap tomonga o'tish. Strelkalar yordamida ham xuddi shu ishlarni bajarish mumkin. Mumkin, lekin tab, shift tab va enter shift enter qulayroq. Endi kimga qanday bu? Lekin strelkalar bilan ham misol uchun o'tishimiz mumkin. Strelkalar yordamida ham o'ngga, chapga, yuqoriga va pastga strelkalar yordamida o'tish mumkin. Ma'lumot, bir narsani ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Misol uchun tab o'ngga o'tish, shift plus tab chap tomonga o'tish. Mana bu tomonga degan so'z tabda yozilmay qoldi deylik, to'g'rimi? To'g'rimi? Ya'ni mana bu yerda tomonga degan qismida o'ngadan keyin tomonga so'zini yozmoqchiman. Mana shu yerda qanday qilib ma'lumotni o'zgartirish mumkin? Ya'ni tahrirlash mumkin. Izminit. Misol uchun tab o'ngga o'tish emas, o'ng tomonga o'tish deb yozmoqchi bo'lsam, hozir shu yerdan agar ana shu qismni belgilab ma'lumot yozadigan bo'lsam, ma'lumotimiz nima bo'ldi? Ostma ust bo'ldi. Ya'ni bir ma'lumot ustidan ikkinchi ma'lumot tushdi. Biz chunki ana bu tab o'ngga o'tish yozuvini F4 yachekaga yozgan edik. F4 e'tibor beringlar. Tomonga degan yozuvni G4 yachekaga yozyapmiz. Tushunarlimi? Shu uchun bizda ma'lumotlar ustma-ust joylashdi. Va bir yacheka o'lchamiga ko'ra, bir yacheka o'lchamiga ko'ra sig'im o'zgardi. Endi ma'lumotni to'liq va to'g'ri kiritishni o'rganamiz. Misol uchun tomonga so'zini men yozmoqchi bo'lsam, o'sha imminna, o'sha G, demak, F4 yachekaning ichiga yozishim kerak bo'lsa, buni qanday amalga oshirish mumkin? Bu tomonga degan yozuvni o'chirib, o'chiramiz. F4 yachekani belgilab, mishkani asosiy tugmasini 2 marta bosamiz. Mishkani asosiy tugmasini 2 marta bossak, bizda ma'lumotlarni o'zgartirish uchun aynan F4 yachekani ichiga kirib beradi. Tushunarlimi? Va endi biz bemalol ushbu holat bo'yicha ma'lumotlarni keraksiz joyini o'chirib, kerakli qismlarni yozishimiz mumkin. Tomonga deymiz misol uchun. Enter. Endi keyingi qismni tanishamiz. Bu narsani tushundinglar? Endi keyingi qism. Familiyasi, ismi, otasining ismi va davom ettiramiz. Otasining ismidan keyin yana ikkita qator qo'shaman. Otasining ismi D1 yachekaga yozildi, to'g'rimi? Ma'lumot. Endi tabni bosib E1 yachekaga o'taman. Va E1 yachekadan qanday ma'lumot yozish mumkin? Misol uchun tug'ilgan sanasi deyman. Va E1 yachekadan keyin tabni bosib F1 yachekaga o'taman va bu yerga manzili deb yozaman. Enter bilan pastga tushamiz. Endi e'tibor bilan qaraymiz. Endi bizda nimadir o'zgarganini sezishimiz mumkin, to'g'rimi? Ya'ni numeratsiya, familiyasi, ismi, otasining I harfi ko'rinar ko'rinmas va pastki qismda. Tug'ilgandan keyin ham sanasi yozuvi. Ya'ni bu holatda ham nima bo'ldi? Ustma-ust tushib qoldi ma'lumotlarimiz. Endi bu ma'lumotlarimiz bizga ko'rinarli bo'lishi uchun oraliq masofa, ya'ni bizda avtomatik berilgan yacheykalarning oraliq masofasini o'zgartirishimiz kerak. Oraliq masofa qanday qilib o'zgartiriladi? Oraliq masofani o'zgartirish uchun oraliq masofa ustunlar bo'yicha eniga kengaytiriladi. Qatorlar bo'yicha esa bo'yiga uzaytirish mumkin. Ya'ni yachekani bitta katakni
eniga va bo'yiga o'lchamlari bor, to'g'rimi? Ushbu o'lchamni biz ustunlar bo'yicha uzaytirishimiz yoki qatorlar bo'yicha bo'yini kengaytirishimiz mumkin. Qanday qilib bu ishni amalga oshirish mumkin? Bu ishni amalga oshirmoqchi bo'lsak, otasining ismi, masalan, mana shu birinchi D1 yacheykada turgan ma'lumotimizni kengaytirib olishimiz kerak. Ya'ni sig'imini D1 yacheykamizni oraliq masofasini ochishimiz kerak. Oraliq masofani ochish uchun D1 va E1 yacheykalarining ustunlariga murojaat qilamiz. Ya'ni D ustun va E ustun, to'g'rimi? D va E ustunlarining teng markaziga kursorni olib kelsak, bizda kursor qanday o'zgarayotganini ko'rishimiz mumkin, ha? Ya'ni D va E ustunlarining kesishgan chizig'i ustiga mishkani olib kelsak, mishkamiz o'ngga va chapga strelkalariga o'zgardi, ya'ni kursorning qismi o'zgardi. Kursorimiz o'ngga va chapga ko'rinishiga keldi. Endi mishkani, yana asosiy chap tugmasini bosib e'tibor beringlar. Bosganimizdan keyin shirina 857, ya'ni 65 piksel deb ko'rsatyapti bizga. O'ngga qarab tortsak, shirinani kengayishini ko'rishlar mumkin. Chapga qarab tortsak, shirina qisqarishini ko'rish mumkin. Tushunarlimi? Aynan bizga hozir kengayish kerak bo'lgani uchun o'ngga qarab tortamiz va mana juda ham oraliq masofa ko'p ochilgan bo'lsa, orientirni to'g'irlab kichiklashtirishimiz ham mumkin. Lekin agarda orientirni to'g'ri ololmaydiganlar uchun mishkani xuddi shu yo'nalish bo'yicha mishkani E va F ustunlar orasiga olib kelib, o'ngga va chapga strelkasi hosil bo'lganidan keyin asosiy tugmani xuddi biror dasturni ishga tushirayotganda 2 marta tezlik bilan bossak, avtomatik oraliq masofani oladi. Mana bu yerda ham misol uchun oraliq masofani kichikroq qilish kerak. Yoki bo'lmasa yana bir narsa, ma'lumotlarni to'liq ravishda kiritib bo'lganimizdan keyin ustun va qatorlar kesishgan qism bor. Mana bu ustun va mana bu qator, to'g'rimi? Ushbu ikkalasi kesishgan qism bizda mana bu joy. Ya'ni uchburchak turgan qism. Ushbu uchburchak bizda videlet, ya'ni belgilash degani. Videlet vse barcha yacheykani ana shu qism orqali belgilash mumkin. Va belgilab olganimizdan so'ng 2 marta mana bu ustunlar bo'yicha qisqartirish uchun, oraliq masofani avtomatik qisqartirish uchun ustunlarning kesishgan qismiga mishkani olib kelib, o'ngga va chapga strelkalar paydo bo'lgandan keyin 2 marta bosib, xuddi shu ishni, misol uchun oraliq masofani kattaroq qilaman, o'xshashi ish bajarilganligini ko'rish uchun qatorlar bo'yicha ham xuddi shu narsa. O'ngga va chapga, endi yuqori va pastki, bizda yuqori va pastki qismlarga bizni mishkamizni birinchi va ikkinchi yoki ikkinchi va uchinchi qatorlarda joylashgan kesishgan qatorlarning teng markaziga olib kelib, mishkani 2 marta bossak, qatorlar bo'yicha balandligini avtomatik maksimal qisqartirishga olib keladi. Oraliq masofa haqida qisqacha, oraliq masofasini o'zgartirish uchun stalbets yoki strokani, qator yoki ustunni oraliq masofasini yana o'zgartirish uchun avvaliga stalbetsni, misol uchun, belgilab olib, mishkani o'ng tugmasini bosib, bu yerda kontekst menyudan shirina stalbsa qismiga bossak, shirina stalbsa funksiyasi bizga aynan ushbu familiyasini belgilaganligimiz uchun, familiyasi ya'ni B ustunning kengligi, stalbets ustun kengligini aytadi. Ya'ni bizda 9-14 oraliq masofasining kengligi. Agarda biz ushbu raqamlarni o'chirib, misol uchun o'zimiz 15 bo'lsinlar, 15 deb nomlaydigan raqamlaydigan bo'lib, OK tugmasini bossak,
o'zgarishni ko'rishimiz mumkin. Masalan, ismiga ham belgilab olib, Shirina Stalsa qismiga bosib, Shirina Stalsa 4 deyilgan. 4 ning o'rniga 10 deyman misol uchun. Va OK tugmasini bossak o'zgaradi. Endi bu ustunlar bo'yicha. Endi qatorlar bo'yicha. Qator bo'yicha bajarish uchun avvaliga qatorni belgilab, mishkaning o'ng tugmasini bosib, endi visata stroki, ya'ni qatorning balandligi bo'ladi bunda. Kiramiz va qatorning balandligi hozir 15. Mana shu 15 raqamini misol uchun 20 desam, bizda balandlikni o'zgarishini ko'rishimiz mumkin. Va faqatgina bu o'zgarish belgilangan qismgagina taalluqli bo'ladi. Tushunarlimi? Belgilaymiz visata stroki. Misol uchun endi kelinglar o'zgartiramiz 5 deymiz. 5. Oraliq masofa kichik bo'lishini ko'rishimiz mumkin. O'zini xolicha 15 qilib qo'yaylik. Tushunarlimi? Bu yana bir usul. Mana shu usul yordamida bemalol istalgancha oraliq masofalarni, qatorni, ustunni oraliq masofalarni o'zgartirishimiz mumkin. Mana boshni zo'rayaptimi? Endi boshda og'rishiga sabab nima bo'ladi, bilasizmi? Ha? Yo'q, asab emas. Dars jarayonida og'rimagan boshlar agar og'risa, buni sababi bitta. Ishlamagan kalla ishlayapti, znaчит bosh og'riydi. Ya'ni mushaklar zo'riqishi og'riqqa sabab bo'ladi. Miyalarda ham nimalar bor? Mushaklar bor, miyada ham tomirlar bor, to'g'rimi? Endi ishlamagan, yotgan, svejiy bo'lib yotuvdi, chang bosib, hozir nimanidir tushunishga harakat qilyapsiz, tushunmayapsiz. Tushunishga harakat bo'lyapti. Aynan o'sha harakat davomida mushaklari, miyalarizda o'sha tomirchalari zo'riqyapti. Ha, bo'lmasa foydasi yo'q sizga. Tak, tushundinglar. Endi ozgina ma'lumot kiritib olamiz. Demak, 1. Familiyasi, ismi, otasining ismi, tug'ilgan sanasi va manzili dedik. Kelinglar, mana shu yerda bitta ish qilamiz. Otasining ismi deyilgan qism bor bizda. Otasining ismi degan joyini misol uchun takma-tak yozib olamiz. Mana shu ko'rinishda. Keyin oraliq masofasi hozir sig'madi. Shu oraliq masofani sig'ish uchun ozgina kattalashtirib olamiz. Yana bunisini ham misol uchun mana bu ko'rinishda pastga tushirib, keyin bemalol yozishni davom ettirish mumkin. Ya'ni hozir siz o'rganadigan narsa bu takma-tak yozish. Takma-tak yozish uchun nima ishlatiladi? Word dasturida takma-tak yozmoqchisiz, nima qilardik? Shift enter u Word'da agar shift enter'da bossak u bizda intervalsiz pastga tushadi. Enter esa shunchaki to'g'ridan to'g'ri pastga tushadi. Endi bu Excel dasturi. Excel'da enter'ni biz nima dedik? Bu bir yacheyka pastga tushiradi dedik. Qanday qilib ma'lumotlarni bir yacheykani o'zida lekin takma-tak yozish mumkin. Endi bu ishni qanday amalga oshirish mumkinligi haqida qisqacha gaplashamiz. Misol uchun otasining ismi yozuvi bizda takma-tak yozilishini xohlasak, birinchi otasining ismi yozuvi, ya'ni matn turgan qismni yacheykasini belgilaymiz. Yacheykasining nomi D1 yacheyka, to'g'rimi? Ya'ni yacheykani belgilab, главное menyusi Главное menyusi ichida joylashgan выравнивание bo'limi ichidagi ushbu переносит текст qismiga bosamiz. Переносит текст. ABS ko'rinishida yozilgan, ayrimlarda o'sha ABS va переносит текст bilan ma'lumot yozilgan bo'ladi. Tushundinglar? Va переносит текст qismiga bosganimizdan so'ng bizda mana bu перенос текста kvadrat ko'rinishiga keldi. Ya'ni ushbu funksiya ishlayapti degan. Tushundinglar? Lekin bizda funksiya ishlab turgan holatida ham ma'lumotlarimiz pastga tushmadi. Buning sababi nima?
Bunun sebebi bizde bu D üstünde D bir yaçekamızın oralık masofası kengligi katta. Agar da bu oralık masofanı küçükleştirsek, malumot takmatak yozilishini ko'rishimiz mumkin. Endi bu yerda takmatak ma'lumotlarimiz yozildi, lekin bizga balandligi kichiklik qilyapti. Ya'ni ushbu otasining so'zi yuqorida sig'mayapti. Bu uchun esa qatorning balandligini o'zgartirish kerak. Tushundingizmi? Tug'ilgan sanasi bo'yicha qilib yana bir marta ko'ramiz. Tug'ilgan sanasi turgan yacheykani belgilab выравнивание qismidan перенос teksti yoki переносит текст funksiyasiga bir marta bosamiz. Endi ushbu tekstimiz uchun oraliq masofani kichiklashtiramiz. Tug'ilgan qismigacha olib kelaman va tug'ilgan sanasi bizda ma'lumot biz xohlagan joyda joylashdi. Endigi qism bizda yozilgan ma'lumotlarimizni chiroyli bo'lishi uchun yacheykani ichidagi har bir ma'lumot nima bo'lishi kerak? Teng o'rtadan joylashishi kerak. Ya'ni ma'lumotlarimiz hozir misol uchun bu bir raqami chap tomonda, nomer belgisi misol uchun pastki o'ng tomonda, familiyasi ham pastki o'ng tomonda joylashgan. Bu ma'lumotlarimizning barchasi yacheykalarning teng o'rtasida patsentru joylashishi uchun pasiritini patsentru deyiladi bu. Aynan teng o'rtadan joylashishi uchun xohlasak umumiy ravishda barchasini, xohlasak отдельный alohida, xohlasak ustun bo'yicha, xohlasak ustun bo'yicha, xohlasak qator bo'yicha belgilab olish mumkin. Men umumiy belgilayman. Belgilab olib e'tibor beringlar. Ushbu belgilangan jadvalimizda главная menyusi выравнивание bo'limi e'tibor beramiz. Выравнивать посередине bu qanday o'rtadan joylashtiradi? Yuqori va pastki qismlar bo'yicha teng o'rtadan joylashtirdi. Agarda выравнивать по центру qo'yadigan bo'lsak, endi bizda teng o'rtadan joylashdi. Ya'ni har ikkala выравнивание qismidagi har ikkala teng o'rtadan joylashtirish funksiyalarini bosish kerak. Agar bittasini ishlatmasak ham, bu ham teng o'rtada, lekin o'ng va chapdan teng o'rtada. Tushunarlimi? Bunisi esa yuqori va pastdan teng o'rtada. Shuning uchun ikkalasini ishlatadigan bo'lsak, yacheykaning, ya'ni katakning teng markazidan ma'lumotlarimiz joylashishini ko'rishimiz mumkin. Tushundingizmi? Va endi ma'lumot kiritamiz. Ma'lumotimiz sig'masa, oraliq masofani avtomatik kattalashtiramiz. Endi bir narsaga e'tibor berishlaringiz kerak. Hozir ushbu Y2 yacheykani ichida sana yozilgan, ya'ni ma'lumot yozilgan. Ma'lumot. Lekin bizda yozilgan ma'lumotimiz reshotka ko'rinishida shakllantirildi. Ya'ni ichiga kiradigan bo'lsak, ma'lumot bor, sana yozganman. Agarda keyingi yacheykaga tab orqali yoki intro orqali o'tsam, aynan reshotkalardan iborat bo'ldi. Savol: nega? Raqamli. Ya'ni katakda raqamlar mavjud va raqamlarimiz sig'madi. Biz bu holatda shunchaki oraliq masofani kengaytirish orqali reshotka ko'rinishidagi ma'lumotlarni raqamli ma'lumotlarga o'zgartirishimiz mumkin. Tushunarlimi?
Garyachi klavish haqida bitta ma'lumot aytib o'taman. Biz yozayotgan vaqtimizda ma'lumotni pastdan yozish uchun perenos teksta funksiyasini ishlatishimiz kerak. Perenos teksta yoki perenosit tekst, to'g'rimi? Garyachi klavishda ushbu holat bo'yicha, masalan, alt enter. Alt enter tugmalarini bosib pastga tushishimiz mumkin. Ya'ni xuddi shu alt enter tugmasi bizga Word dasturida qatorni pastga tushirish uchun enterni bosganimizda amalni bajarib beradi. Perenos teksta ya'ni. Tushunarlimi? Ma'lumotlarimizni esa mana shu ko'rinishda chiqarib olamiz. Ana endi ma'lumot yozib oldik. Ma'lumotlarimizni patsentru qilib tenglashtirib, veranvet qilib oldik. Endigi qiladigan ishimiz ma'lumotlarni oddiygina aytganda bo'yash, kursiv qilish, tagiga chizish bu Word dasturidagi oddiy amallar va bu amallarni bajarish mumkin. Qanday qilib? Misol uchun mana bu yacheykalarning birlashtirib misol uchun ushbu yacheykamiz misol uchun asosiy qator hisoblanadi. Birinchi qatorimiz masalan ma'lumotlarni nomlanishi va ushbu qatorni belgilab olib ushbu qatorimizda turgan yozuvlarimizning rangini shrift bo'limidan jirni, kursiv tagiga misol uchun dvoynoy podcherkivanie A qismidan esa tsvet shrifta, ya'ni shriftini rangini aylik qizil qilib bo'yash. Undan keyin esa tsvet zalivka orqali biz yacheykalarni o'zini, ya'ni kataklarni o'zini biror bir rangga bo'yashimiz mumkin. Ranglarni ham o'zimiz xohlagandek tanlash mumkin. Misol uchun mana bu ko'rinish. Tushunarlimi? Mana shu ko'rinishda belgilab olib har bitta yacheykani rangiga ranglarga bo'yash, har bitta matnni ranglarga bo'yashimiz mumkin bo'ladi. Yoki qolgan qismlarni deylik universal ravishda umumiy qilib belgilab olib, deylik och. Tak. Ko'k rang bo'lmaydi. Qizil, qizg'ish. Endi rang ochroq yashilga. Ranglarini esa yozuvning rangini esa sariq rangga bo'yab qo'yamiz. Ko'rinadi. Mayli, jirni, kursiv, dvoynoy emas, bittalik bo'lsin. Podcherkivanie qilamiz, ya'ni ikkalasi bir xil bo'lmasligi uchun. Tushunarlimi? Mana shu ko'rinishda ma'lumotlarimizga rang va mana shu ko'rinishda ma'lumotlarimizni kiritib olishimiz mumkin bo'ladi aslida. Ko'paytirib olaman. Bir xil bo'lsa ham. Mana bu ma'lumot. Bugungi mavzu shulardan iborat edi.